Salam dostlar, men namazga vaqt xeyirli olsun. Oldingi videoda men qisqa vaqt ichida yoki qisqa mezgillik, soatlik, 4 soatlik, kunlikcha qandaroq olsa, qandaroq bir taktik strategiyalarni ishlasa yaxshi bo'lganligini, qanday ehtimollarda qanday bo'lib qilish ehtimolligini yuqoriligini so'zlab o'tdim. Agar xohlasanglar shuni beshta ko'rib baqsanglar bo'ldi. Bu videoda men ko'proq uzunroq mezgillik masalan 2-3 oylikdan boshlab 1 yil, 2 yillikcha bo'lgan ahvolda qandaroq bir taktik strategiya ishlatish kerak, shu to'g'riliq to'xtalib o'taman. Oldingi videoda shu videoda shu men ta'kidlab o'tib ketay. Bu videolar deganimdan biz o'zimning shaxsiy ko'z qarashlari, farazlari, ko'z qarashlarim shuning uchun buni hech qaysinglarga sizlarga bir mablag' solinglar, elinglar, setinglar, tutinglar deydigan bir moliyaviy yoki mablag' solish bir tavsiyasi yoki taklif fikr emas do'stlar. Faqatla o'z ko'z qarashim va sizlar bilan o'rtoqlashishni o'ylaganligim uchun bu videoni tarqatyapman. Shunga hech kim sizlarga eling seting deb deyish huquqi bo'lmaydi. Qonun jihatdan cheklangan buloq deyish. Shuning uchun bu videolarni men faqat o'zimning shaxsiy ko'z qarashlari, hech qaysi sizlarning mablag' solishinglarga tavsiya emas. Shuna qilib yana ko'rinadi bir 4 soatlik grafiki bu kunlik grafik olay. Günlük grafikte ko'rgan oladik. Hozir bu yerga yeşil chiziqlarni chizdim, o'tibchi qizil chiziqlarni chizdim. Bu qizil chiziqlar bizning yine yuksalishimiz uchun bizga to'sqinlik bo'lgan qizil chiziq tamlar yani. Oldingi videomizda bunday chiziqlarni bu tamlarni ustiga chiqib, aniq 1-2 yeşillarni yoqqandan keyin undan keyin abiyat rasmiy chang dastlab ustiga chiqibdi. Hamda ikkinchi tam uchun, ikkinchi to'siq uchun uning qartam mingibdi deb o'ylasak bo'ldi. Agar bu to'siqlarni bu tamlar ustiga chiqolmasa, bo'lsa bitamiz to'siqlarni bu yerdan tushishga davom qilish ehtimolli yuqori. Shuning uchun uzun mezgil tutma hozirgi Bitcoin'ning bahosi 65 mingdan 30 mingga keldi. Qanday qilay? Yerim baho tushibdi, olmayman deganlar uchun yine bunu deganlarga nisbatan uzun mezgillik bir taktik va strategiya bunda qildim. Masalan, men menga chizgan yeşil chiziqlar bu o'zim xohlagan chizgan chiziqlar emas. Qarasanglar, bu yerlarda nurg'un elishlar bo'lib ekan. Yine bu belgilar burunmi va yaqinda shu belgining ostiga yoki yaqinlashganlar oldiga ko'payib qolibdi. Bu qancha 30 ming atrofida. Shunday 30 ming. Shunga mishalardagi vaqtlardan boshlab aytgandim, 30 minglarga 40 ming aslarga tushgandan keyin azozini olsak bo'larmiki deb so'rg'anlarga, do'stlarga shunday bir tushuncha o'tgandim. Hozir ham shu aytganlarim inovatlik. Yine faqat o'z ko'z qarashim, e'lonlar degan gap emas, lekin o'z ko'z qarashim shu. Qanday qilish kerak mesela hozir ham meni bunday deganim hozir men 30 mingga qilish bo'yicha oldiganiga o'xshaymiz deb o'ylab qolmanglar. Bu yeşil chiziq faqat birlama emas, shu yerda nurg'un yeşil chiziqlar bor. Bularning maqsadlik chizgan chiziqlar. Masalan, deyli sizlar 1 oy, 2 oylik bir faqat kerak bo'lmaydigan bir to'siq birini pulinglar bor deyli masalan. Yoki 10 ming, masalan 10 ming deyli, masalan 10 ming nimanglar bor, masalan 10 ming dollaringlar bor. Buni sizlar masalan men bo'lsam qanday qilaman deb tushuntiray. Men bo'lsam bunday qilaman. Men chizgan chiziqim bor, 30 mingga yaqinlashgan vaqtda 1000 dollarlik mayda olaman. Mayda 1000 dollarlik oldim. Mayda 1000 dollarlik qismini. Undan keyin qarab turma. Yani bozorga havola qaraymada, mayda oldim. Olgandan keyin tubiga qarab maqsadim bo'ldi. 1000 dollarim foydaga mangan bo'ldi. Shunday. Agar ma'lum pastga tushishi, og'ayat 30 mingni pastga tushishi uzun mezgillik o'yinlarmi sizlar? Taktika, strategiya shuni qarab tuzaladi. Og'ayatning tushishini qanday qilamiz? 9 ming qolgan to'g'ri.
Yeni miyade yeni $1000'lık yine alımı. Yolgun $2000'lık bir bitcoinimiz var oldu. Ortalama boyunca şu eğer 28 algan bolsaňlar 29'laga tennarxy düşken buluklaryny bitken bitcoin'in $2000'lık bitcoin'in. Undaki qanaqly yine ahwallaryny gözütüp turyslar. Yine sizler uzun mezgillik oynanganlygyň üçin yine akyýans, yine paýda, yine päs düşler, yine azrak. Halysaňlar yine 1000'lık, halysaňlar 2000'lık mesela. 2000'lık daýly boldy. 2000'lık aldyk daýly. 2000'lık aldyk şunda yine miýadagi yine qarap turyslar, belki miýada many oşumda qiliş mümkin. O wagtda sizler uzun mezgillik oynagyň kokmay turyslar. Yine keýniňe gelse yine paýda, yine düşse yine miýada almy, yine düşse miýada almaz. Mesela 15 min astyga düşkenden keyin o wagtda kokmay. Miýada gap kalgan $3-4 bolsa 2000 mında kılıp jyk bolsa 10 min astyga düşüş ihtimallygy töwende. Şu daýly 10 min astyga düşdi o wagtda belki kokmay asaňdan buldan 10 min astyga ýokap gidýändiň bir haberlerden bolup kalsa o wagt elbetde o wagt ýaşap oýlaş kerekde. O wagt biz mi deýmizde ammanlar bolmaýdy hazır asaňlar. Bunu satıp duranlar yoki keyinroq anlaydigan gap. Agar bu maqab qalsa, aynan şu tutgan düşken azraqdan algandan keyin sizlarning qulaňlardaky bitcoin'ning xatirim azaygan boldan bitcoin'ni sizler o'ttirchi bir tannarxy boýunça taxmy 30 ming alganda miýalarda alganda bir bahaga kelgen tatgan bolsalar bitcoin'ning bahasyny. Şoň üçin uzun mezgillik oýladyganlar şundarak bir taktiki oýlasaňlar boldy. Bunda kılsaňlar sizlerning nimalar xatiriňlar az, paýdaňly taxmy nim boldy. Garantiýarak paýdaňly taxmy işençlikrak boldy. Eger siz çoğum meni işe meni tikwesaň 10 ming meni aldym dep düşse wagt kokap biz ýa satyslar. Şoň üçin az-azdan alsaňlar 1 2 3 4 5 qatymlyk bir pursat kelgen boldy sizlerge. Kullanıldığı meblağını 5 katın oynayalan buluşlar. Hem ezan badağın buluşlar hem alan sağlamayın bu bazan içinde 1000-2000'lık bir pullarını boğalık için keyini kaysımayla sağan pulunla yenilen paydağı bankan buldum. Bunun için uzun mezgilik tutulğanlar menençe mani yaxşırak qayıt qarasanlar buldum. Şu grafik boyunca mesela 35 min astyga düşkendim ben 30 min astyga 29 minlaga düşkenini mingni 25 min astyga düşkenini mingni 19 mindan 20 min astyga düşkenini mingni ýene bu ýerler düşüş ihtimallygy bek töwen bu ýyl. Nimeşe diýsaňlar hazır bir bitcoinni işlep çykaryş keziş üçin kirdi umumy çykymyň ortaçy bir bahasy $18,000 etrapynda boldy. 15 min, 18 min, 20 min gaça. Gähli ýerde toklanyň, nimeleriniň bahasy arkaly bolgalyk üçin. Şoň üçin bir adam işlep çykan näsini paýda almay satmaýdy-da. Siz almydysaňyz şu ýerde setiş menençe satylganlaryny tepişany kıyın menençe ýa-ki bolmasa ýerde satylganlar ýok diýerlik boluşy mümkin. Şoň üçin eger ýerde satylganlar bolsa asanlar buldy. Çünki sizler paydasız paketler işlep çıkaran bir bitcoin'in tennarxy 18 minlik bir tennarxy boyunca şundan çıkımı boyunca algan bolsalar yine azar algan bolsalar. Şoň üçin ýere kendimden qokaşdan acı çok paketler saklaýsızlar. Wagtyňlarny paketler pul aýandyryş gerek. Sebir kılysızlar. Şunda bir günlük yolu wagty 100 min, 200 min degendek. Buna bahalar kelgen wagtda sataýmy satmaýmy dep şu wagtda gaýdyny oýlaş baksaňlar buldum. Şoň üçin uzun mezgillik tutulganlar menençe hazır mesela 10 min bolsa men 1000'lik algan bolatdym. Garaýma many töpüske çykandan keyin wagtyny 1000'lik aýp bakama. Çünki üstüge menip gitiş mümkin de maýalada alganda ýa-da az-azdan alsak boldy. Ýa-ni 40 min, 41, 42 min üstüge azar çykandan keyin $1000'lık stop loss goýma. Töpüne alsam çoğum stop loss goýma. Aslında alsak gana kılmaz. Çünki biz aslında yığımız. Üstüde risk almamız aslında biz uzun müddet tutalım üstüge uzun müddet tutmamız lekin üstüge çıktı dep üstüde es kıymet almaz kıymet üçün yani stop loss koyumuz. Aldan koyuyordum üçündürüm stop loss bekmeyin bir narsa elisanlar şu en az 3 tane sebep buluş gerek. Ağan lekin çoğum mesela meyage çıkan 39.600 aldık değil. Sizler hiç olmasa
Belki 39.500'gə düşkəndə mənim pulum bilan Bitcoin setib etib, muqim turduğum koyunlar ayandırıp deb bir taktik strategiyani uzanlarga qo'yamısanglar, bilmasanglar, o vaqt pulinglar bekor erib ketadi. Ziyon tortgan bo'lsanglar yoki saqlashinglar kerak. Uzun mezgil nima qilganlar mayli, lekin qisqa mezgil qilganlar cho'qim stop loss qo'yishinglar kerak. Shunga o'xshash uzun mezgil tutma deganlar bo'lib qolsa, hozirdan boshlab shunda azazını da hep oturuşu bahasını tənərxini çöygən əhvalasıda həm pulunlarının xətrini riskini azaltqan əhvalasıda sınab baxsanlar buldu. Bu şu Bitcoin'ni hazırca yıl axırıgacha aldığanlar üçün ən yaxşı olan fürsət. Çünki bir nərsinin bahası %50 əzənşidir hazır. Yıl axırıgacha 6 xanlik bir baha görüş ehtimallığımız yuqori. Bunun çünki mən şunu o'ylayaptım. Mening shu boshqa nurg'un danglik analizlarning nimasi shu. Shuning uchun hozir bahas tushdi, azanshidi. Hozir olsanglar menimcha uzun muddat tutish uchun oldiganlar bo'lganliginglar uchun bu videoni ko'rayotganlar menimcha yil oxirigacha ozroq sabr qilib baqsanglar bo'ldi. Bo'lmasa ish kuchini saqlashinglar kerak. Pul uzanlarning kerak bo'lmaydigan pul orqali o'ylashib baqsanglar menimcha masalan 3-4 yil bu pulun payda chiqmasa hargiz tortmayman, ishlatmayman deyiladigan pul bo'lib qolsa, yana shu bilib olsanglar bo'ldi. Bundan boshqa qisqa mezgillik oldiganlar ko'proq grafik qarash kerak. Uzun mezgillik oldiganlar menimcha grafik qarasanglarmi yaxshi, lekin grafikni o'qish o vaqtinglar yo'q deb o'ylamaydi. O'qisangiz yaxshi, qancha masalan bunda tuanni ola olsanglar grafikni o'qib vaqtida ham yaxshi bo'ldi. Masalan, nima ish qilasizlar? Masalan, 29 dan ostiga tushgan e'lon deganim 29 ga olsanglar bo'ldi yoki 29 dan ostiga 25-26 ming dollargacha. Shu olsanglar bo'ldi. Cho'qim 29 dan tushib 28 dan e'lon degan gap emas. Agar shuni bilarsanglar, miyadagi qoidalarni o'qib olsanglar, vaqtni saqlab turmayotgan olsanglar bo'ldi. Agar o'qiymasanglar, qilmasanglar shu taxminan bo'lgan bir bahoning orliqlari shu vaqtlarga qarab azozdan yig'sanglar menimcha yil oxirida cho'qim bir yaxshi bir natija bo'lib qolish ehtimolligi yuqori. Hozircha shu uzun muddatli Bitcoinni elishni xohlaydiganlar, qayerdan olaman, qanday olay, qanday oson bo'lar, qayerda sotay deganlar menimcha shu. Hozircha elish bo'yicha gap qilib turaylar, setishni ham shu ko'rgandek buni Bitcoinni 1 soat bilan 4 soatlikning orasidagi farqi bek ko'p. Shunga bir yil oxirigacha nurg'un kunlar va nurg'un vaqt soatlar bor. Uni hozir deyishimiz qiyin. Balkim tizlam chiqib tizlam tushib ketishi mumkin. Shuning uchun xohlasanglar meni takip qilib men orqali olganligimdan orqali setinglar degan yerda setib shunday bir sinab baqsanglar bo'ldi. Yoki bo'lmasa men yaxshi analiz qilganlar ko'p qo'y, shular orqali shularni takip qilib turib, shular oldiga yerda elib sotgan setib qilib baqsanglar bo'ldi. Lekin yanlar pul uzanlarning hech kim shular bilan bil aptu menziniga men shirik payda sosib paydasini berdi deb demaydi. Shuning uchun pulinglarni yaxshiroq uzanglar, kontrol qilinglar. Bir narsa olgan vaqtlaringiz oldirib qolmanglar. Sotgan vaqtimi yaxshiroq o'ynab tinib masalan shunday qanday baldoq chiqib bir yerga borgan bo'lsa, tushgan baldoq tushgan bo'lsa, cho'qim sizlarning qo'yninglarga o'xshash bo'ldi. Tushgandan bo'ychib ketdi deb emas, ozroq to'xtalib, keyinga ozroq qaytgandan keyin ansatinglar. Uzun muddatli tutganlar menimcha bunda tiz elib setib qilishni hojat bo'lmaganligi uchun hech bo'lmasa haftada bir oyda 2-3 qatim yaxshi analiz qilganlarni ko'rib, shularni takip qilib, endi qanday qilay deb o'ylasanglarmi bo'ldi. Shu hozircha buni deydiganim shu. Bundan boshqa grafikni uzun muddatli tutadiganlar uchun agar massasidan bizga chiqib qolsa, qattiq bir tiz bir ustiga yuqori minish ehtimolligi yuqori. Agar buni ostiga tushib qolsa, buning tizning pastga tushish ehtimolligi shu bo'yicha ozroq fikr yurgizsanglarmi bo'ldi. Bundan boshqa hozircha deydigan boshqa gap yo'q. Agar yana masalan bu videoni ko'rib Bitcoinni anglagan, lekin tushunmaydigan yoki nima ilishni bilmaydigan, qanday ilishni bilmaydigan har xil xabarlar chiqdi. Ya'ni pulni ilib qochib ketdi bu deganlar bor. Shunga qarata
gumanda qarayotgan, qanday qilsam bo'ladi, qanday qilsam bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lib qolsa, agar bu videolarni men agar YouTube'larga nimalarga qo'yib qolsam, shuni ostiga men bunda deb taklif fikrlarni yoki bunday videoni ishlab bersan yoki men coin analizini qilib bersangiz yoki bo'lmasa qayerdan olmaysiz, qanday olmaysiz, sizning reference nomeringiz bormi bozorda yoki Binance'da, Coinbase Pro'da, Gateo'da, Hobby'da degandek yardım qilib qolsangiz, shuni qarta men o'zimning bilgimni, o'zimning referenslarimni sizlarga berib yoki tushuntirib yoki video ishlab degandek hammalarga o'rtoqlashsam bo'ldi. Bo'pti do'stlar, bu videoni meni gaplar bilan sizlarni avval qilgan bo'lib qolmay, tushunmagan yerlar bo'lsa so'rasanglar bo'ldi. Videoni ostiga men shuni qarta ikkinchi videoni shuni qarta ishlasam bo'ldi. Bo'lmasa keyingi videoda ko'rishamiz. Menga kurashgan bilan omad hammalarga yor bo'lsin. Bo'pti, xayr xo'sh.